O'tib ketdi. Xayrli tong hammaga mana. Ohangaron tog'laridamiz mana. Ertalabki завтрак ka hammamiz birgalikda Nima deydi? o'tirdik. Mana каша tayyorlab kelibdilar kelinimiz Nilufar. Ana hammamiz за столом сидим. Mana pochchamiz. Senga ko'k choymi, qora choymi? Mana bunaqa ko'rsatib bilishmaydi sariyoni bunaqaligi. Mana arapa tipamlar mana. Mana bu mana. Mana. Mana bu домашний sariyog'. Man домашний sariyog'. Bunaqa домашний sariyog' mana Mana bu tayyorlangan do'lda. ekan. Mana bu do'lda, mana do'lda. Durda. Sigir sutidan mana bu nima? Durda. Aha. Mana shu qaymoqni kuydirilgani. Anaqa рисовый каша tayyorlab kelibdilar mana. Свежий sutdan mana ertalabki молоко. Biz ham mana O'sha qand solaymi sizga? Каша ga mana Ikkita bo'ladi. Qand olib keldik. mana mazza qilyapmiz mana. Senga qora Toza choymi? havo zo'r, ha. Qora choymi senga? Ko'k choymi? Yo'q, farqi yo'q. Ha? Farqi yo'q. Mana choy senga. Mana hammamiz o'tirdik. Havo zo'r bu yerda mana. Mana kelinimizni Nilufar mana. Shu Durdani yana ozgina qizilroq qilish kerak edi. Ozgina vaqt yo'q qo'ysa. Anta mana Kelin emas. tovuqlar mana. Tovuq. Dakan tovuqlar yuribdi mana ertalab. Qo'yishadi. Olib kelib, kelib. Qur-qur qilib mana. Mana tog'lar. Mana kelinimiz o'tirdi mana birgalikda. Mana Yo'q, ko'k. mana Hammamiz mana hozir завтрак qilamizda, keyin aylangan chiqib ketamiz Sharsharaga. Choy ichasizmi? Ana qorasi. Mana shunaqa gaplar mana yaxshi o'tiribmiz, zo'r hammasi.